Assalomu alaykum do'stlar. Bugun videoda AQSh logistikasidagi eng mashhur kasblardan biri dispetcher haqida gaplashamiz. Internetda ko'pchilik so'raydi. Dispetcher kim, qancha topadi, qanday boshlasa bo'ladi degan savollar ko'p kelib tushadi. Shu videoda bularning barchasiga oddiy, qisqacha va tushunarli qilib javob beraman. Agar logistika sohasiga kirishni reja qilayotgan bo'lsangiz, bu video albatta siz uchun oxirigacha kuzating. Avvalambor dispetcher kim o'zi? Juda oddiy qilib aytganda, dispetcher bu yuk mashinasidagi ishni boshqaradigan shaxsiy odam hisoblanadi. Driver mashinani haydaydi, dispetcher esa unga yuk topadi. Broker bilan gaplashadi, hujjatlarni tekshiradi, butun jarayonni nazorat qiladi. Ya'ni trak bekor turmasligini dispetcher o'z zimmasiga oladi. Ko'pchilik dispetcher faqat telefonni ko'tarib o'tiradi deb o'ylaydi. Aslida esa bu kasb juda ham mas'uliyatli. Har kuni o'nlab broker bilan gaplashishga, narxni esa kelishishga to'g'ri keladi. Undan tashqari esa muammolarni ham joyi keladi o'zi hal qiladi va driverlar bilan doimiy aloqada bo'lishga to'g'ri keladi. Ya'ni bu ikkinchi oila degani. Shuning uchun ham yaxshi dispetcher kompaniya uchun juda ham qimmat xodim hisoblanadi. Endi esa eng qiziq savolga o'tamiz. Juda ham ko'p odamlarni qiziqtiradi. Xo'sh, dispetcher o'zi qancha pul topadi? Bu tajriba, kompaniya va ishlash usuliga qarab farq qiladi. Yangi boshlagan dispetcherlar tajribamizdan kelib aytaman, odatda $700 dan $1,500 1 yil davomida topish mumkin. Tajriba ortgan sari bu daromad yanada oshadi. Ba'zi dispetcherlarning o'zi bir nechta trak bilan ishlaydi va komissiya asosida bir necha ming dollar daromad qiladi. Hozir kunda esa yigitlar $5,000 dan $6,000gacha o'rtacha daromad qiladi. Lekin bu natija bir kunda erishib bo'lmaydi. Avval bilim, keyin esa tajriba kerak bo'ladi. Xo'sh, dispetcher bo'lish uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda to'g'risini aytaman. Yaxshi ustozni etagidan tutish kerak va undan tashqari esa logistikaning asoslarini o'rganish kerak. Broker kim, carrier kim, load nima, rate confirmation nima, shularni jadal va chuqurroq tushunib olish kerak. Ingliz tilini mukammal bilish shart emas, to'g'ri, lekin telefon orqali oddiy suhbat qila oladigan darajaga ega bo'lishni o'zi kifoya. Bundan tashqari kompyuter bilan ishlash bilish shart. Internetga ega bo'lish shart va undan tashqari esa IQ darajasi o'ta muhim hisoblanadi. Dispetcherning eng muhim vazifalaridan biri broker bilan gaplasha olish qobiliyati hisoblanadi. Chunki juda ham muhim omil bu. Masalan, broker sizga yukni taklif qildi deylik, narxni ham aytdi. Professional dispetcher shunchaki rozi bo'lmaydi. U yerda maksimal darajada qo'shtirib olishga harakat qiladi. Tajribaga qarab dispetcherlar kam $100 dan $1000gacha qo'shganini ham bilamiz. Imkon qadar yaxshi kelish kerak. Chunki har bir qo'shimcha daromad, ya'ni dollarlar kompaniyaga foyda keltiradi yoki driverlarning cho'ntagiga to'g'ridan to'g'ri boradi. Endi esa boshqa tarafdan ko'ramiz. Load olish haqidagi ma'lumotlarni sizga tushuntirib o'taman. Avvalambor trak qayerda turganini aniqlanadi, lekin professional dispetcherlar albatta oldindan biladi qayerda turishini. Umumiy qilib aytaman, ko'p odamlar yukni DHdan yoki boshqa load board orqali mos yuk qidiradi. Lekin meni tajribamdan kelsa, meni dispetcherlar load boarddan yuk qidirmaydi. Ular o'zini brokerlardan to'g'ridan to'g'ri aloqa qiladi. Ya'ni 90% hozir kunda shunaqa. Xo'p, narxlar kelishiladi, hamma narsalar gaplashiladi, yuklarni, weightlar, hamma narsa brokerning gapidan olinadi va bularni esa dispetcher rate confirmationga tushirtiradi. Chunki brokerlar to'g'ridan to'g'ri yolg'on ham gapirishi mumkin yoki o'zini bilmaganlikka olib kelishi mumkin. Va buning natijasida esa siz to'g'ridan to'g'ri driver bilan muammoga duch kelasiz. Shuning uchun ham rate confirmationda aytilgan gaplar tekshirib olinadi va undan keyin esa siz sign qilib keyingi prosesga o'tasiz. Ya'ni yukni pick up qilinadigan proses va deliver qilinadigan prosesgacha siz kuzatib borasiz. Aynan shu joyda ko'proq to'xtalib o'taman. Ko'pchilik rate confirmation deganda e'tibor qaratmaydi, lekin asosiy xatolar ham shu yerda bo'ladi. Chunki aytib eshitish, ya'ni dogur shu yerda bo'ladi. Bu muhim hujjatlarning biri. Yukni narxi, yuklanishi, tushirishi, manzili, vaqti, turi, barcha boshqa shartlar yozilgan bo'ladi. Chunki misol qilib aytaman, ko'p rate confirmationlarda layover yoki detentionlar kiritilmagan bo'ladi. Shofyorlar esa bu keyslarda juda ham so'rab talab qiladi. Brokerlardan confirmation olinmaganligi, rate confirmationni tekshirmaganligi sababli albatta katta muammoga va tushunmovchilikka olib keladi. Shuning uchun ham dispetcherlar juda ham ehtiyotkorroq bo'lish kerak rate confirmationda. Xulosa qilib aytganda, dispetcher kasbi oddiy emas ekan, ko'rdingizmi? Oddiy operator emas bu. Bu logistika biznesining yuragi hisoblanadi. Agar siz mas'uliyatli bo'lsangiz, o'rganishga tayyor bo'lsangiz, albatta ingliz tilini rivojlantirishingiz shart bo'ladi bu yerda va undan tashqari esa keyingi etaplarida tajriba orttirib eng professional, ya'ni top dispetcherga bemalol chiqishingiz mumkin bo'ladi.
Agar bugungi videom sizga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga albatta like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Unutmang, keyingi videolarim ancha sizga foydali bo'ladi. Men u yerda brokerlar bilan qanday gaplashish, DT orqali qanaqa yuk olish, lot bordlarini chuqur dispetcherlar bilan tushuntirib boraman. Salomat bo'ling. Siz bilan bugun Izzatbek Elboyev efirda bo'ldi.